Assalomu alaykum, bizi muntazam kuzatuvchi obunachilarimiz. Mana kech bo'lsa ham sizlarga videolar qilyapmiz. Bozor. Bugun mana shu lasinalar ko'rsatamiz. Sportivni formada, taylarda rezinkalari bor, bellarda iplari bor, juda chiroyli. Mana shu lasinalar ko'rsatamiz. Demak, yana lasinalarimiz bor. Materiallari bunisimiz bambuk. Manonosimiz velvet, i rasvetkalar hammasidan bor. Razmerlari, narxlarini aytamiz. Ma'qul kelganlar bo'lsa, kimga ma'qul kelsa, zakazni bera olasizlar. Hozir men orqa tomonga o'tib olganman, orqa tomonni ko'rsatyapman. Razmerlari, uzunligi menimcha bir avlarda. 1 metr 1.2. 1 metr 1.2 ekan. Uzunligi shunaqa. Xo'sh, materiali velvet bularda. Velvet, xo'p, bu qishda ham rasa uchadigan narsa bu. Rasvetkasi ham mana o'zlaring ko'ryapsizlar, 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta, 7ta. Bundan tashqari adashmasam qorasi ham bo'lishi kerak buni. Qorasi yo'qmi bularda? Hozir yo'q, ertaga bo'ladi. Bo'ladi, qorasi ham bor. Qorasi ham bo'ladi, o'tib. Qorasi ham bor, hozir tugab qopti. Shularni ko'rsatib o'tamiz. Ma'qul kelsa, o'rtoqlar, opisaniyada nomer qoldiramiz. Zakazni berasizlar, hamma viloyatga dastavka bor. Xohlovchilar like bosasizlar. Xohlamaganlar bosmanglar, i kommentariyada men like bosdim, like uchun u bu deb yozmanglar. Bosmanglar bo'ldi. Bizi muntazam kuzatib boruvchi obunachilarimiz, har doim bizni qo'llab-quvvatlab turadigan obunachilarimiz doim bizni qo'llashadi, kommentariya boshqa har xil tomondan o'zlarining fikrlarini yozishadi. Albatta o'z fikringizni kommentariyada qoldirishlaring mumkin. Endi o'rtoqlar qaranglar, mana shularni tanishtirib o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa, zakaz berasizlar, 12 ta viloyatga dastavkamiz bor. Hozir men tashqari tomonda turibman. Hozir mana tomondan sizlarga ko'rsatib o'taman. Teskari sal nima bo'lyapti? Xo'sh, bunimizda velikani bor, oddiysi bor. Shularning hammasini narxini aytib o'taveramiz. Xo'sh, padraskovlarimiz ham bor mana. Ma'qul kelganlar mana 3talik. Razmer menimcha 60 70 80 90 shunaqa bo'ladi. 70 80 90 bo'ladi. 70 80 90. Endi mana ularimiz obichna bular velikan emas. Mana ularimiz velikan-a bular? Velikan. Mana usi velikan. Qaranglar, oddiysi. Buni ham metri 1 metr bo'ladi. Buni toshli toshsiz, tayida har xillari bo'ladi buni. Lasini hozir lasini sezon bo'lyapti. Xo'sh, endi bularimizning narxlarini sizlarga aytamiz. Zakazni berasizlar, 12 ta viloyatga dastavka bor, yo'l haqqisi o'zlaringizdan bo'ladi. Shu aytgan narxlarimizda sizlar qabul qilib olasizlar. Yo'l kirosi o'zlaringizdan bo'ladi. Bularimizning narxlari do'stlar 15 ming so'mdan bo'lyapti mana shular narxi. Bambuk ichi mana ko'rishlaringiz mumkin, ichi beznachos, bular kuzga ketadigan narsa. Mana ularimiz mana ko'rishlaringiz mumkin. Bularimiz velikan nechinchi razmergacha tushadi bular? 60 ga tushadi. 58 60 62 ga bormaydi? Yo'q, yo'q. 58 60 ga tushadi, mana ko'rishlaringiz mumkin. Bularda ham tosh har xil o'zgaradi, chunki hozir 2 dona qo'yib qo'yilgan balki ko'rish uchun. Lekin mana mana lasinalar ko'ryapsizlar, mana shu ko'rsatgan lasinalarimiz mana shu yerda terilib yotibdi. Xohlagancha chiqarib beriladi. Xo'sh, manularimiz mana 18 ming so'm. Agar abiyom olmoqchi bo'lganlar, bundan ham abiyom olmoqchi bo'lganlar, ko'p olmoqchi bo'lganlar aytsalaring, keyin narxlari chiroyli qilib tushib beriladi. Xo'sh, o'rtalar manularimiz narxlari mana kattasi o'sha 58 60 ga tushadigan razmeri. Narxi 18 ming so'm. Abiyom olmoqchi bo'lganlar uchun chiqasizlar 15 mingga 18 ming so'm. Oddiysi bilan farqi. Zakazni bersalar, aytgan joylarga chiqarib beriladi. Endi men aytib, padraskovimiz ham bor ekan. Bular padraskovmi shular? Mana shular. Padraskovi, xo'sh, 70 80 90 razmer bo'ladi. Tayyor rezinkalisi bor, ochig'i bor ekan. Bularimizning narxi mana 12 ming so'mdan ekan bular. Padraskov 3ta razmer. Zakaz berasizlar, aytgan joydan chiqarib beriladi. Xo'sh, endi mana ularimiz mana rasvetka ko'p. Tasvirni ochib ko'rsataylik mana. Mana yonida ko'ryapsizlar. Anaqangi nimalar urilgan? O'sha gutchi har xil qilib, tay rezinka, belada ipi bor. Mana ichki holatlarini ham kelishi zo'r. Bemalol zakazni berasizlar. Bularimiz 22 ming so'mdan mana shular bo'lyapti. Chiqarib beraveradi aytgan joylaringa. Faqat zakaz bersalaring bo'ldi. 12 ta viloyatga dastavkamiz bor. Mana shu xuddi shuni tayi ochig'i mana. Farqlarini ko'ryapsizlar shu tasini.
bemalol olib foydalanasizlar. Hamma bilan dastafkamiz bor. Mana kiyilgan holatini ham ko'rsataylik. Mana kiyilgan holat turibdi. Kelmoqchi bo'lganlar uchun do'stlar, o'rtoqlar, biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahridamiz. Kelmoqchi bo'lganlar kelib, bemalol shatdan xarid qila olasizlar o'sha yoyma bozorida. O'zlaring kelib, bemalol talash tortishib, savdoni qila olasizlar. Onlayn zakaz bermoqchi bo'lganlar, narxlarni aytib o'tdik. 22 ming so'm, 12 ming so'm, 18 ming so'm, 15 ming so'mdan aytildi. Bemalol olib foydalanasizlar. Hamma viloyatga dastavkamiz bor. Zakazga misol ko'proq zakaz bermoqchi bo'lganlar aytsalaring, sizlarga endi demoqchimizki, ko'proq qancha misol 100 ta, 200 ta, 300 ta, 400 ta zakaz bermoqchi bo'lganlar aloqaga chiqsalaring, sizlarga bundan ham chiroyli narxlarda qilib beriladi. Moch yo'l kiralari ham to'lab berilar. Zakazni bersalaring, hamma viloyatga dastavkalar bor. Do'stlar, hozir o'rtalardan aytib rejalar va rejalarni ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Mana ishlardan sekin o'tamiz. Mana bu yerda rejalar bor, hozir bu yerda ham ko'rsatamiz hozir hammasini. Rejalarimiz asartisi rassa ko'p. Aytmoqchilik, o'zi hozirdan qishda hammani yeb turib, ichlari nachos bunaqangi, nima derdi, mana shuni, qalin kashmir. Kashmirdan ham o'zi bor, kashmirlar ham bor. Manularimiz bilan turli tuman hammasi vishipga haligi pechat boshqa narsa yo'q. Yoshlar bobi ham hammasi vishipga qilingan, sifatga ishlangan, juda zo'r, kachistvasi zo'r. Mana ko'ryapsizlar, hammasidan har xillardan bor. Sal uzoqroq qilsak, hozir narxlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Ma'qul kelsa zakazni bera olasizlar. Hamma joyga dastavkalarimiz bor. O'rtoqlar bo'lmasa, biz videolarni boshladik. Xohlovchilar kechki like deb so'raymiz. Xohlovchilar razmerlarni aytamiz, narxlarni aytamiz. Ma'qul kelsa zakazni bera olamiz. 12 ta viloyatga dastavkalar bor. Ekranning qirg'og'ida nomer. O'tgan yili bu rejalarni ololmagan juda ko'p insonlar. Mana bu yil sizlarga vaqtliroq chiqaryapmiz. Olib o'spit qilib olasizlar. Bu yerda hozir mana shu yerda o'zi mana qaranglar. Mana shu qora turibdi, ko'ryapsizlar. Mana shu qoradan bag'ponlisi. Buni ichida funtasi bor material, laykira bor, keyin plashovka material bor. Hammasini ichi nachos. İçin nachos hammasi, razmerlarimiz. Razmerlarimiz nechidan nechigacha mana shularni? 50 dan 56 gacha. 50 52, 54, 56 pachkamizda 4 dona bo'ladi. Mana apalar ham yurishibdi. Apalarimiz ham o'tib ketishdi, so'rab. Lekin bu qish ham menimcha bu narsagacha tala bo'lib qoladi. Vaqtliroq chiqaryapmiz, uspet qilib qolaverasizlar. Razmerda 4 ta bo'ladi. Narxlari shu 28 ming so'mdan bo'lyapti hozir. Razmer ham juda yaxshi. 50, 52, 54, 56 pachkada 4 ta. Agar ko'p olmoqchi bo'lganlar, ko'p olamiz deganlar aloqaga chiqasizlar, sizlarga o'sha obyomning narxini aytiladi. Keyin bemalol savdoni qila olasizlar. Endi mana yaqinroqdan ko'rsatsak, mana yaqinroqdan olyapmiz. Hammasini qaranglar, o'rtoqlar, hammasi vishipga urilgan, cho'ntaklari vashi sifati zo'r, keyin yana bir narsa aytinglar, razmeriga javob beradi, behijolat, uyaltirmaydi. Tayida rezinkaligi, rezinkasiz bor, bellarda adashmasam iplari ham bor. Ipi bor, hammasi cho'ntagida zamok. Mana cho'ntaklarni bir haligi nima deydi, odamlar bor, uzoqdan gapirding, ko'rsatmading deganlarga mana ipi, o'rtoqlar, mana zamogi, behijolat. Bizda hech narsa yolg'on yo'q, narxi ham ha, o'sha 28 ming so'mdan savdoni qila olasizlar. Endi o'rtoqlar, mana bu yerda xabamiz bor. Xabamizning yumshoq qattig'i bor, ozgina yumshoq, ozgina qattig'i, hammasini ichi nachos. O'zi kuzgi qishki sezonga o'zi ketyapti o'zi hamma narsa, chunki hozir yozgi narsa olsalar ham baribir ketmay qolishi mumkin. Bunimizni ham razmer xuddi shunaqa. Razmer bir xil, 50, 52, 54, 56. Pachkada 4 dona bo'ladi. Abiyomchilar chiqa olasizlar bemalol. Narxi ham bundan 1000 so'mgina arzon xolos. 27 ming so'mdan bo'lyapti mana shular narxi. Tay asosan buni ham o'sha rezinkali, rezinkasizi bor. Endi mana rezinkaligi, mana rezinkasizi. Maza qilib kiyasizlar, maza qilib xudo xolasa savdoni qilasizlar. Endi o'rtoqlar, mana ularda ham mana bular ham yupqaroq ekan-a bular ham.
Bularımız yupka ekan, misal yupka rak. Bez nachos. Ana bez nachos. Olaman deganlar ham bor bez nachoslar. Xo'sh, o'rta olaman ularimiz bez nachoslarimiz narxlaricha arzonroq. Bunga qaraganda, nachosga qaraganda bez nachoslarimiz 22 ming so'mdan bo'lyapti. Razmerlari o'sha 50, 52, 54, 56 razmerlar. Mana o'rtalar hammasi nimadan, bir xil funta nimalar ham bor. Haliga qalam bor-ku, ismi nima edi? Kashmir materiallari ham bor. Kashmirda ham yumshoqroq ekan. Buni qattiqi ham bo'ladi, bu yumshoqroq ekan. Ya boshqachasi. Mana Kashmirda xo'sh, velikanimiz bor Kashmirda, i oddiy razmerimiz bor. Oddiy razmerimiz shu nechidan nechigacha? Bu ham 50 dan, ha? 52 dan 56. 52 dan 56 gacha bor. Keyin bunisimiz 58 dan 66 razmergacha bor. 5 talik ikkalasi ham. Hozir xaltani o'rnataylik. Mana buni o'rnatib oldik. Xo'sh, o'rtoqlar, endi obichna razmerimizning narxi cho'ntaklari tamok, ipi bor. Bu ham xuddi shunday bir xil. Obichna razmerimizning narxi 43 ming so'm bo'lyapti. Mana unimiz velikan razmerimiz narxi 48 ming so'mdan bo'lyapti ekan. Bemalol zakazni berasizlar, hat xohlagan joylaringa dastavka bor. Buni bir kengligini ko'rsataylik, maylimi aka. Kattaligini bir ko'rsataylik. Bir ko'rilsam mana. Mana o'rtoqlar, bu nechinchi razmerligini bilmayman hozir. 64 ekan, juda katta. Juda yaxshi, bemalol buni zakaz berib hamma viloyatga dastavka qildirsalaring bo'laveradi. Xo'sh, endi mana ularimiz bor-ku, bular sal arzonroqmi, qimmatroqmi endi bularimiz? Narxi bir xil. Buni rasvetkasi bor ekan, mana olmoqchi bo'lganlarga rasvetkasi ham bor. Xohlaganlar mana qora, xohlaganlar mana bunaqangi seri svetidan olishlaring mumkin. O'rtalar hamma narsani ko'rsatdik. Pachka bor, abyom bor. Zakazni berasizlar, chiqarib beramiz 12 ta bo'ladi-ku. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tyapmiz mana hamma narsalarni. Birinchi Lasina degan obunachilarim juda ko'p yozgandi, mana vaqti ketdiki ko'rsatyapmiz. Barchaga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.